Sababi Mulisaxon bugun ajoyib mehmon taklif qilganlar. Bu mehmonni kuniga qarab, soatiga qarab, vaqtiga qarab zo'rg'a topdim. Bu san'atkorni eshigini tagida san'atkorlar o'chirib turadi. Bu ijodkorni eshigini tagida faqat san'atkorlar turadi. Bormi? Menga ham bormi? Ha. Menga ham yoz bering. Ha. Menga ham hit bormi? Ajoyib ukamiz, ajoyib kompozitor. O'zi yaxshi bir yigit. Zo'r yigit. Ha, свежий kuyov, ajoyib yaqin uylar. Xonanda, свежий kuyov. Ha. Taklif qilamiz. Hop, bu ijodkorni bizni bolaligidan bilamiz. Kichkinaligidan bilaman, man. Hozirgi kunda hammaga katta katta san'atkorlarga qo'shiqlarni aytsangiz ayting, aytolmasangiz o'zim aytaman deb yo'nalish qilgan. Bahodir Nizomov tashrif buyurgan. Mana shu.